Bugun Arrodam animesini oxirini aytib beraman. Shuning uchun ham yaramasdan bitta like bosish esdan chiqmasin. Unda videoga ketdik. Yana kanalimga obuna bo'lmaganlar soni 66.6% ga ko'tarildi. Bu juda ham yomon. Buni yengillash uchun shu joyda obuna bo'lish esdan chiqmasin. O'tgan galgi qism esingizda bo'lsa, Himeno Akini o'lmasligi uchun qo'lidan kelgancha ish qilgan edi. Lekin evaziga uni o'zi o'lib ketgan edi. Uni oxirgi istagi bo'lsa, Aki uchun yig'lashini xohlardi. Arvoh iblis o'lgandan keyin Himeno ham yo'q bo'lib qoldi. Ular endi Denjining yuragini olishga harakat qilishayotgan paytda bo'lsa, qanaqa qilib bunaqa bo'ldi bilmayman, lekin arvoh iblisining qo'llaridan bittasi Denjini qaytadan uyg'otdi. Denji hech narsa bo'lmagandek sira sakrab turib, qilich iblis bilan jang qilib ketdi. Aki bu paytda hech narsa xayoliga ham kelmasdi va hech narsani o'ylamasdi. Denji hali unaqa raqib bilan uchrashmagan edi, lekin qo'lidan kelgancha urushardi. Denji qancha kesib tashlashga harakat qilsa ham, u ham anchagina mahoratli jangchi edi, ya'ni даже Denjidan ham kuchliroq edi. Uzoq jang qilish foyda bermasligini bilgandan keyin bitta sherigini olib uni o'ldirish bilan tahdid qildi. Lekin bu g'irt ahmoqlik edi. Afsuski Denji yutqizdi va uni yarmini olib ketishdi. Lekin faqat Denji bilan uni sheriklarga hujum qilishmagan edi. To'g'rirog'i iblis ovchilarni hammasiga hujum qilishgan edi. Deyarli hamma iblis ovchisi o'lib ketdi. Hatto Makima ham. To'g'ri, Makima o'lgan edi, lekin qandaydir tarzda Makima tirik qoldi va o'shatdagi hamma hujum qilganlarni o'ldirdi. Qanaqa o'ldirgani noma'lum. Makima ovchilarga hujum qilishgani haqida xabar topdi va ularning yoniga hozir borib bo'lmasligini aytdi. Shuning uchun shu yo'ldan yordam berish kerak ekan. 20 taga yaqin odamlar qandaydir sababga ko'ra o'shatga kelishdi. Lekin ularni bu yoqqa nega olib kelishganligini hatto o'zligi ham bilishmasdi. Hamma narsa tugagandan keyin ular Denjini olib ketishayotgan edi. Lekin birdan g'alati ishlar sodir bo'lishi boshladi va ular juda ham qo'rqib ketishdi. Lekin bu narsa faqatgina bir dona bo'lmadi. Aslida bu ishi Makima qolgan edi. U qaysi odamga kimnidir ismini aytardi, u o'sha ismni qaytargandan keyin u o'lib qoladi. Makima ularning guruhini shunchaki o'ldirdi uzoqdan. Bu menga nimanidir eslatdi. Shu joyda odamlarning o'limi to'xtadi va ular sirazi qochib ketishga harakat qilishdi. Lekin jang hali tugamagan edi. Ovchilarga hujum qilishayotgan paytda Kobenini sherigini o'ldirgan edi bitta kampir. U ham o'shalardan bittasi ekan. Koben juda ham qo'rqib ketgan edi, lekin baribir ularning yoniga bordi. Keyin ularga hujum qilib, oxiri Denjini qutqara oldi. To'g'ri, qilich iblisi uni o'ldirishi mumkin edi, lekin u ancha qon yo'qotgan edi. Shuning uchun u hech narsa qila olmadi. Keyin ular qo'lga tushib qolmaslik uchun tezroq qochishga harakat qilib ketib qolishdi o'tda. Madok ismli ko'zoynakli iblis ovchisi ham tirik qolgan ekan va u bu ishdan sirazi ketishini aytdi. Undan oldin ma'lumotlarni berdi. Makima uni gaplarini eshitgandan keyin xizmatlaring uchun rahmat dedi va ketdi. Ertasi kuni Aki kasalxonada uyg'ondi va Denjidan nechta odam o'ldi deb so'radi. Denji hamma o'ldi, faqatgina bir ikkita odam qoldi. Bitta ko'zoynakli bo'lsa ishdan bo'shadi deb aytdi. Keyin Akining yonidan Power bilan Denji chiqib ketdi. Esingizda bo'lsa, Aki la'nat iblisdan foydalangan edi. Keyin u la'nat iblisdan qancha umrim qoldi deb so'ragan edi, u 2 yil deb javob berdi. Buni o'ylagandan keyin Aki shunchaki sigaret chekmoqchi edi, lekin Himenoni esladi. Akiga har doim uni sheriklarning o'limi qattiq ta'sir qilgan. Shuning uchun ham u yig'ladi. Denji Akini yig'layotgan tashqaridan eshitib qoldi va u o'ziga savol berdi. Nimaga men hech qachon yig'lamayman? Kim uchun qayg'urmayman? Nega men o'zi shunaqaman deb savol berdi. Denji Pachito o'lgandan keyin ancha xafa bo'lgan edi, lekin 5 kundan keyin esidan ham chiqarib olgan edi. Buni o'ylagandan keyin nahotki men hissiyotsizman deb o'yladi va bunga e'tibor bermaslikka harakat qildi.
Denji bilan Power mahkama bitta ustozi yoniga olib bordi, ya'ni ularni shug'ullantirish uchun. Aniq bo'ldiki, dushmanlarga Denjining yuragi kerak ekan. Ularning ustozi bo'lsa, ularni yaxshi tayinlayman deb mahkamani ketkazdi. O'zi bo'lsa, ularni bo'ynini sinirdi. Uning ichi bo'yicha Denji bilan Power oxirgacha urusharkan, ya'ni uni yutmaguncha. Bu paytda Akining yoniga ikkita odam kelib, ikkita yo'lni taklif qildi. Birinchi yo'l iblis o'chirigini tashlab oddiy odamday yashash, yo ikkinchi yo'l bo'lsa qanaqadir iblis bilan yana shartnoma tuzib, o'shan bilan yana iblis o'chisi bo'lish. Lekin Aki hali ham ishdan boshlash niyati yo'q, ya'ni u o'q iblisini o'ldirmaguncha tinchimaydi. Denji bilan Power bo'lsa ularning ustozi tinmay urib 5-6 marta ham o'ldirib yubordi. Ular ustozini o'ldirishga harakat qilishni boshladi, ya'ni ular ertaga tuzoq qo'ymoqchi bo'lishdi. Ancha harakat qilsa ham, afsuski, ular yutqizdi. Og'irida. Aki bu paytda yangi iblis bilan shartnoma tuzish uchun ketayotdi. Uni ismi Kelajak iblis edi. U ko'rinishdan juda ham qo'rqinchli bo'lib ko'rinsa ham, lekin unaqa emas edi. Kelajak yondiradi. Aki u bilan shartnoma tuzishdan oldin birinchi unga kelajagini ko'rsatish kerak edi, ya'ni uni qorniga kallasini tiqishi. Nani? Kelajak iblisining shartnomasi uni o'ng ko'zga joylashish ekan. U iblisga aytishi bo'yicha Aki kelajakda eng dahshatli o'lim bilan o'larkan. U iblis Akiga qanaqa o'lim topishini aytmoqchi edi, lekin Aki menga qiziq emas. Shunchaki o'ng ko'zimga joylashdi deb aytdi. Akining kelajagi faqatgina o'lim bo'lsa ham, Aki baribir o'q iblisini o'ldirmoqchi. Bechora Denji bilan Power bo'lsa anchadan beri kalta ish bilan ovora. Keyin ularni tabriklashsanglar ham bo'ladi, chunki bir tomchi qon chiqara olishibdi. Ular nihoyat jangga boradigan bo'lishdi, ya'ni yaqinda urushgan qilich iblisi bilan yana urushadigan bo'ldi Denjijon. Qilich iblisi bo'lsa sheriklari bilan bitta joyda zo'rg'a bekinib o'tirishibdi. Mahkama tirik ekan, ular o'zidan o'zi Yaponiyadan bemalol chiqib keta olmaydi. Va yana ularda zombilar ham hali qolgan ekan, birinchi qismda esinglarda bo'lsa. Mahkama bu paytda Yakuza a'zolaridan qolgan Yakuza a'zolarini ismini va o'zini so'radi. Ular birinchi qarshilik qilishgan edi, lekin u bitta paketda uni oila a'zolarini ko'zlarini uzib olib kelgan ekan. Agar ular shartlarni to'liq bajarsa, bu ko'zani hammasini joy-joyiga qo'yib qo'yishar ekan. Ulardan bittasi mahkamani o'ldirmoqchi edi, lekin u bitta qaragan edi, o'sha odam o'lib qoldi. Qiziqarli. Nihoyat 4-jamoadagi hamma inson inson masida aytgancha. Aytgancha, men sizlarga 4-jamoa haqida ma'lumot aytib beraman. Akula iblisi u xohlagan joyda devorlarning ichiga ham bemalol kirib keta oladi. Keyingisi zo'ravonlik iblisi. Bu juda ham kuchli va juda ham kuchli. U yuziga qanaqadir g'alatiroq maska taqib olgan, lekin shunchaki zo'ravonlik. O'rgimchi iblisi. Bu iblis o'zi ko'proq odamda yuradi, lekin boshqa payt bu shunchaki maxluq. Oxirgisi farishta iblisi. Bu ism g'alatiroq eshitilishi mumkin, lekin xullas. Uni bir yomon tomoni bor, ya'ni unga shunchaki qo'lingiz bilan tegib ketsangiz, butun umringlarni so'rib oladi, ya'ni butun umringlar yo'q bo'ladi. Lekin obuna bo'lsanglar hech narsa qilmaydi. Aki, Denji, Power bo'lsa o'zingizlar bilasizlar. Hamma bir joydan yurganning foydasi yo'qligini bilishgandan keyin oxir ular bo'linib qidirishadigan bo'ldi. Mahkama bu paytda uzoqdan ularga yordam berib turgan edi. Aki nihoyat o'sha qizni uchratdi, lekin qilich iblisi boshqa joyda edi. U qanaqadir g'alati ish qildi, ya'ni arvoh iblisi qaytadan yana tirilib qoldi. Aki buni ko'rgandan keyin qattiq g'azablandi va uni o'ldirishga harakat qildi. Lekin bu yoqda kelajak iblisi ham bor edi, ya'ni uni o'ng ko'zda. Bu bilan Aki yaqin kelajakni ko'ra olardi.
U iblisning qo'llari juda ham ko'p bo'lgani sababli Aki yutqizdi. Bu iblis Akini o'ldirishga ozgina qolgan paytda u Akini nimagadir qo'yib yubordi. Keyin Akiga Himenoni sigaretini berdi. Xuddi buni Himeno qo'ygandek. U sigaretda oson qasos deb yozilgan edi. Aki uni ustiga chiqqandan keyin kallasini uzib tashladi. Buni ko'rgan yomon qiz bo'lsa qo'rqqanidan nima deyishni ham bilolmadi. Endi ilonni chaqiraman deb turgan edi, baribir qo'lga tushdi. Denji bilan Power liftda ketayotgan edi. Power zombini qo'ldan olgan ekan, maza qilib yeb oldi. Denji buni ko'rgandan keyin ko'yni aynib Power nechinchidir etajda tashlab ketdi. Nihoyat ular uchrashdi. Keyin qilich odam o'zingni bos dedi, o'zidan hurmat bilan so'radi. Ya'ni seni o'ldirsam bo'ladimi deb. Denji bo'lsa, mayli, faqat qo'lingdan kesar dedi. Mayli akalar, kelinglar shu joyni kesmayman, bir mazax ko'ringlar. Xo'sh, bu joyga keladigan bo'lsa, qilich odam yana o'sha texnikasini qaytadan ishlatdi va Denjini ikkala qo'llarini ham kesib tashladi. Shu joyda Denjini yutqizishi 200% aniq edi. Shuning uchun ham qilich odam tezroq bobomdan kechirim so'ra, uni o'ldirganing uchun deb aytdi. Bu bo'lsa hali boshimda arram bor deb hujum qilishga ketdi. Endi Denjini boshiga arrasi ham sindi, lekin qilich odam faqatgina uni boshiga e'tibor bergan edi. Lekin bu paytda Denjini faqat boshida emas, balkim oyog'ida ham arra bor edi. Shunda Denji fatality qanaqa bo'lishini ko'rsatdi. Qilich odam qayta uyg'ongandan keyin qarasa, uni Denji boylab qo'ygan ekan qo'lidan. Denji bo'lsa zerikanda nima qilishni bilmay qoldi-da, keyin musobaqa uyushtirgisi kelib qoldi. Aki ham ayni vaqtida kelgan edi, Denji musobaqa taklif qildi. Musobaqa shartlarga keladigan bo'lsa, galma-galdan qilich odam tuxumlarga tepish. Nima bo'lganda ham baribir Aki qazo solmoqchi edi, shuning uchun rozi bo'ldi. Kellaga gap yo'q lekin. Nihoyat ular o'q iblis qattaligini topa olishadi. Ya'ni ular to'plagan o'q iblisini parchalaridan haqiqiy o'q iblisi qattaligini topa olishadi. Shu bilan Arrodam animesini birinchi mavsumi nihoyasiga yetdi. Hozircha ikkinchi mavsumi hali umuman chiqmagan.
lekin balkim bir kun kelib chiqib qolar, lekin animega prosta gap yo'q. Menga rosa yoqqan bu anime, shuning uchun sizlarga so'zlab berishga harakat qildim. Yoqqan bo'lsa like bosinglar, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Bundan-da qiziq animelar hali oldinda. Mayli, hammalarga xayr, o'z fikringizni yozib qoldiringlar. Keyin yana